Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdülillahi nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udubillahi min şururi enfusina ve min seyyiyati amelina. İnnehu men yehdihillahu felamudillelah. Ve men yudlilhu felahadiyelah. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdahu la şerike lah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatihi. وَمَنْ اِهْتَدَى بِهَدِيهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ ثُمَّ اَمَّا بَعْدِ قَالَ اللّٰهُ تَعَلَى اِنَّا اَنْزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ Yusuf Suresinin ikinci ayetinde Allah aytadı. Biz bu kitabını Arabi Kur'an kılıp nazil kıldık. Sizler aklinlerini işletişiler için. Yana Nisa surasining 165-chi oyatida aytadi. Rusulan mubashirina va munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allohi hujjatun ba'da ar-rusul va kana Allohu azizan hakima. Alloh payg'ambarlarni xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi holda jo'nataveradi. Toki odamlarni Alloh oldida uzri qolmasin payg'ambarlar kelgandan keyin. Allah azizul hakimdir. Nahl surasının 17. ayeti de aytadı. Afaman yahluqu kaman la yahluqu afala tazakkarun? Yaratadigan zot yaratmaydiganlardek bo'ladimi? Eslatma olmaysizlarmi? Bugun 9 mart 2021 yil Zuhruf surasini boshlaymiz. Zuhruf aslida tilla, kumush, zib zinatlarga ishlatiladi. Zuhruf degan so'z. Bu surani Zuhruf deb nomlanganining sababi suraning 35-chi oyatida shu so'z keladi, Zuhruf degan so'z. Bunda ma'no shuki, agar Alloh kofirlarga kerak bo'lsa, ularning oyog'ini tagidagi zinalarini tilladan qilib bersa ham, musulmon odam unga aldanmasligi kerak. Ularni o'zlari ham bunga aldanmasligi kerak. Bizda odamlar o'ylagandek Allohning nazari tushgan ekan, shunchalik qilib berdi demasligi kerak odam. Shu oyat 35-chi oyatda gapiriladi shu masala. Shu uchun bu surani Zuhruf surasi deb nomlanadi. Bu sura Makki sura. Makkada nozil bo'lgan. Shuning uchun ham boshqa Makkada nozil bo'lgan suralarga o'xshaydi mavzulari. Aqidaviy bahs, munozaralar asosan surani boshidan oxirigacha tortishuv. Ya'ni kofirlar tushib qolari keltiriladi, birma-bir ularga javob berib chiqilinadi. Bahs munozara surasi. Mavzularga qarasak, surani boshida Qur'on ahamiyati haqida gapiriladi. Undan keyin Alloh odamzotni hech qachon o'z holiga qo'yib qo'ymasdan tinimsiz payg'ambarlar jo'natish haqida gapiradi. Undan keyin Allohni mahluqlari orqali tanish, yer, osmon boshqa ne'mat mahluqlar gapiriladi. Undan keyin yaratganni tan olgandan keyin unga sig'inish kerakligi, yolg'iz uni o'ziga shirk keltirmaslik kerakligi, jin va farishtalarni Allohga shirik qilmaslik kerakligi gapiriladi. Bularni shubhalariga javob beriladi. Keyin Ibrohim, Musa, Iso alayhissalomlar haqida to'xtalib o'tiladi. Ya'ni Ibrohim diyonatlari, Ibrohim alayhissalomdan tarqagan diyonatlar haqida. Mushriklar bo'ladimi ular, Yahud nasorolar, ularning shubhalariga javob beriladi. Keyin jannat, do'zax, qiyomatdagi hodisalar haqida gapiriladi. Oxirida suraning oxiri yana boshdagi mavzuga qaytib, Qur'on haqida mavzular, vahiy haqidagi mavzular bilan yakunlanadi. Bu sura juda ham Nahl surasiga o'xshaydi. Kim istasa bu ikki surani mavzularini tafakkur qilib ko'rsa, ko'p o'xshashliklari topsa bo'ladi. Faqat Nahl surasi Zuhruf surasining kengroq va tafsilroq ko'rinishi, Zuhruf esa shuning qisqaroq ko'rinishi. Bu o'xshashliklar suralar o'rtasidagi bog'liqliklarni biz avval ko'p suralarda boshda gapirib o'tdik. Ya'ni suralar bir-birini sharhlaydi aslida. Uzun suralar kichkina suralarda tafsiri. Suraga kirishsak, Hamim oyati bilan boshlanyapti. Buni ham ko'p o'tdik, to'xtalmoqchi emasmiz. G'ofir surasida, Fussilat surasida, Shuro surasida, nima uchun Qur'on suralari harflar bilan boshlanishligini,
Ko'p tafsilotni o'tdik. Keyin Alloh kitobga qasam ichadi, ya'ni Qur'onga val kitabil mubin deydi 2-oyatda. Ochiqlab beruvchi, bayon qilib beruvchi kitobga qasam. Ya'ni Qur'onga qasam. Hammamiz bilamiz, Qur'on Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kitob shaklida tushmadi. Hattoki Abu Bakr radhiyallohu anhu ning zamonlarida ham Qur'on varaqlar, suyaklar, taxtalar, har xil narsalarga yozib yurilar deb bir butun kitob shaklida emas edi. Olib kelib bir joyga to'dalab qo'yilindi. Keyin Usmon radhiyallohu anhu ning zamoniga kelgandan keyin oxiri Qur'on haqiqiy kitob shakliga keltirildi. Endi ana bu Qur'onda shu narsa Qur'on nozil bo'layotgan paytda Qur'onni kitob deyilgani aslida uni bir mo'jizalaridan. U nozil bo'layotgan paytda kitob emas edi, bu degani u kitobga aylanadi hali degani. Aylandimi? Aylandi, mana hozir Qur'on oldimizda kitob shaklida turibdi. Avval faqat odamlarda qalbida, tilida yurardi bu. Shu narsa tasdig'ini topganidek, bu kitobning ichidagi gaplar ham tasdig'ini topadi. Dunyodagi xabarlar, oxiratdagi xabarlar ham. Yani shu uchun Alloh bu kitobga qasam ichyapti, ochiqlab beruvchi kitobga qasam. Mubin nima degan? Ochiqlab beruvchi deb tafsir qilyapmiz buni. Qur'on dunyodagi, oxiratdagi hamma voqealarni ochiqlab beradi. Tarixni ham, hozirni ham, kelajakni ham, ahkomlarni hammasini yoritib beradi. Shuning uchun uni mubin deydi Alloh. Bu mubin haqida ham ko'p suralar tafsirlarida gapirdik. 3-oyatda Alloh aytadi: "Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun." Biz bu kitobni arabiy Qur'on qildik, sizlar aqlinglarda ishlatishinglar uchun. Mana shu oyatlardan garchi inqirozga uchrab ketgan bo'lsa-da buni aytib o'tishimiz kerak. Mu'tazililik firqalari Qur'onni maxluq deyishga dalil olganlar. Mu'tazililar Allohning kalomini maxluq dedilar, mana Imom Ahmad zamonlarida. Shularda deb qancha sinovlar chekib ko'rdilar Imom Ahmad. Ular mana shu oyatlar dalil qilardi. Alloh Qur'onni aytibdiki, ja'alnahu Qur'anan. Biz Qur'onni arabiy Qur'on qildik. Ja'ala degan so'z arab tilida yaratish ma'nosida ham ishlaydi. Masalan, Alloh ja'ala zulumati va nur deydi. Zulmat va nurlarni yaratib berdi Alloh degan. Ular aytayaptiki, Qur'onni ham arabiy Qur'on qilib yaratgan demak Alloh degan. Imom Ahmad ularga javob berib aytganlar, unda aytinglar. Fil surasida ashabul filni halok qilganligi haqida gapira turib, Alloh aytadiki, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ashabul filni chaynab tashlangan somondek qilib tashladi Alloh deydi. Shunda Alloh ularni chaynalgan somondek qilib yaratdi deb ma'no berib bo'ladimi deganlar. Hech qaysi mu'tazili javob bera olmagan. Haqiqatan da Alloh ularni chaynalgan somondek qilib yaratdi degan emas-ku. Balki biz butun qilib yaratilgan odamzotni Alloh ustidan tosh yog'dirib, chaynalgan somondek ilmi teshik qilib tashadi. Demak, ja'ala so'zi arab tilida har doim ham yaratish ma'nosida kelmaydi. Balki mavjud narsani nimadir qilish ma'nosida keladi. Mana ashabul fil mavjud odam edi, ularni Alloh boshqa narsaga aylantirib tashadi degandek. Xuddi shunday deganlar Imom Ahmad. Alloh Qur'onni ja'alnahu Qur'anan arabiyyan deganda arabiy Qur'on qildik degani arabiy Qur'on qilib yaratdik degani emas. Balki Alloh o'zini kalomini arabcha qilib tushirdi degani. Qilib tushirdi, yaratib tushirdi emas. Buning o'rtasida farq bor. Balki mana shu surani o'zida qarasak ham bu masalaga javob bor. Shu Zuhruf surasini 19-oyatini, 15-oyatlarini qarasak, va ja'alul malaikata allazina hum ibadur rahmani inathan deydi. Rahmanning maloikalari bo'lmiş, Rahmanning bandalari bo'lmiş maloikalarni ular kofirlar qizlar qildilar deydi. Mana shu yerda ham Alloh ja'ala kalimasini ishlatgan. Endi bunda ham kofirlar maloikalarni qiz qilib yaratdi degan ma'no bersak bo'ladimi? Hech qachon bu to'g'ri bo'lmaydi. Balki ular shunday deb nisbat beradilar degan ma'no. Ana shunga o'xshash Qur'onni ham Alloh arabiy qilib nozil qildi, arabiy qilib yaratdi emas. Bu firqalar alhamdulillah inqirozga uchrab ketdi mu'tazililar.
Biz bunu gapirishimizin sababi bu kasallik bir kun qaytalanishi mumkin yana ummat ichida. O'shanda odamlar ularni bu dalillaridan shubhalanib dovdiramasin. Ye rostdan qara ularni gapiga Qur'ondan dalil bor ekan. Ularni dalillari hammasi javob berib qo'yilgan. Alloh aytayaptiki, biz Qur'onni arabiy qildik. Qur'onni tushunish uchun arab tilini tushunish mohiyati haqida ko'p gapirdik. Buni yana takrorlashga hojat yo'q. Mana shu tafsir darslarini o'zida ham Zumar surasini tafsirida, Fussilat Shura surasini tafsirida gapirdik. Yana keladi hali Yusuf surasida, Ra'd surasida, Ahqof surasida. Qur'on arabchalik holatida Qur'on. Uni boshqa tilga o'rganganda Qur'onligi qolmaydi. Faqat boshqa millatlar endi ozmoz shuni ichidagi ma'nolardan bahramand bo'lsin deb ularga boshqa tilda tarjimalar qilib beriladi. Lekin Qur'on bo'lmaydi ular. Bu narsaga o'sha suralar tafsirida to'xtaldik. Shunday qilib biz uni arabiy Qur'on qildik, sizlar aql qilishinglar uchun deyapti. Aslida biz Qur'onni nima qilamiz qarang? O'qiymiz va eshitamiz, to'g'rimi? Shunga ko'ra oyatni la'allakum taqra'un yoki la'allakum tasma'un deb yakunlasa muvofiqroq bo'lmasmidi? Shunda ma'no shunday bo'lardi. Sizlar eshitishinglar uchun Qur'onni yoki sizlar o'qishinglar uchun Qur'onni arabcha Qur'on qilib tushirdik biz degan ma'no chiqardi. Alloh unday demadi. Balki la'allakum taqilun aql qilishinglar uchun dedi. Mana shundan bilasiz, hozirgi kunda odamlar Qur'onni mohiyatdan qay darajada uzoqlashdi. Qur'on desa nimani tushunilyapti hozir? Uni ohang rabosiga mahliyo bo'linadigan kitobdi. Faqat uni bir odam chiroyli qilib o'qib o'tiradi. Ikkinchi odam esa uni mast bo'lib, chayqalib eshitib o'tiradi. Ichida nima deyapti uni aqlini ishlatib ham ko'rmaydi. Gohida aytamizki mana Yasin surasini tafsir demaydik. Ey bu kitob tiriklarni ogohlantiradigan kitob deb turgan oyatlarni borib, o'likka o'qib o'tiradi. Uni faqat ohangrabosi kerak odamlarga. Shunga hozir mana shu oyat rad bo'ladiki, Alloh aytmadiki axir la'allakum taqra'un deb. Sizlar o'qib, chayqal o'tirishinglar uchun nozil qildim kitobni demadi. Yoki la'allakum tasma'un eshitib, chayqal o'tirishinglar uchun nozil qildik demadi. La'allakum taqilun dedi. Bu Qur'onga aqlilarni ishlatishinglar uchun nozil qildik. Shu ma'nolardan shu darajada uzoqlashdiki, odamlar hozir Qur'onni aqlingizni ishlatsangiz, o'zingcha gapirma Qur'onda deydi. Ko'pincha bularga haligi Qur'onda ray bilan gapirishdan qaytarilgan hadislar, asarlar ham keyin yoqib ketadi. Sen har narsani Qur'onda o'zingcha gapiraverma. Shunday o'qi, yodla, chiroyli qilib eshittir odamlarga bo'ldi deydi. Qur'onda ray bilan gapirish boshqa va Qur'onda aqlni ishlatish boshqa. Buni adashtirib olmaslik kerak. Hech qachon Qur'onda odam aqlini ishlatib chuqur uni ma'nolarini tafakkur qilishlikni Qur'on qaytarmaydi, balki unga buyuryapti mana aqlingni ishlatish uchun tushirgan Qur'onni deyapti. Mana undan ilmiy, qonuniy mo'jizalarni olish, aqlni ishlatib. Ammo qaytarilgan narsa ray bilan degani inson o'zini mazhabiga Qur'onni moslashi, yo'nalishiga, havo nafsiga, o'zini tushunchalariga Qur'onni moslashi, ilmiy qoidalarga rioya qilmasdan, Qur'on tafsirini qoidalariga, arab tilini lug'atiga rioya qilmasdan, xayoliga kelgan narsaga Qur'onni moslab ketaverishi anish qaytarilgan. Lekin aqlni ishlatib, ilmiy qoidalardan kelib chiqqan holda, tafsir asoslaridan kelib chiqqan holda, arab tilidan kelib chiqib, aqlni ishlatib uni har xil narsalarga dalil dalolat qilishligini undan tushunish, bu narsa balki Qur'on ochiq buyurgan bunga. Ana shu uchun hozirgi zamonda Qur'on odamlarga faqatgina bahmalga osib qo'yiladigan kitobga aylanib qolgan hozir. Alloh aytayaptiki, aqlingizni ishlatishlar uchun. Mana buni biz Yusuf surasini oyatida ham o'qidik yuqorida. Yusuf surasini boshidagi oyat ham xuddi shunaqa boshlangan, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Biz bu kitobni arabiy Qur'on qildik, aqlingizni ishlatishlar uchun. Endi aqlni ishlatish degani dalilga qarang. Qur'on yuzaki qaraganda tushunib ketilaveradigan kitob emas. Qachon bir odamga qarab, "Ey, aqlingni ishlat" deysiz. Bir odam bir narsaga yuzaki qarayotgan bo'ladi, shunda aytasiz, "Kallangni ishlatsang-chi" deysiz. Ana shunga o'xshab aytayapmizki, qani Qur'onni qayerda bor deydi-ku odamlar hozir. Qur'onni o'qib chiqdim men deydi. Sen yuzaki o'qib chiqqansan. Qur'on unaqada ma'no bermaydi odamlarga.
aqlni ishlatsang ma'no beradi. Aqlni ishlatish degani shu tafakkur qiladi, tadabbur qiladi, o'tirib buni inson tahlil qiladi. Keyingi oyatda Alloh aytadi, 4-oyat: "Va innahu fi ummil kitobi ladayna la'aliyun hakim." Albatta u Qur'on bizning huzurimizdagi ona kitobdadir. Ya'ni Lavhul Mahfuzda. Ona kitob deyilganligi uni asos kitob. Yerdagi bizning Qur'onimiz o'shandan kelib chiqqan. Shuning uchun u Lavhul Mahfuzdagi Qur'onni asos Qur'on, ya'ni ona Qur'on deyilgan. Hozirgi zamon tilida aytsak, ta'bir joiz bo'lsa, Qur'onni bazasi u. Asli Qur'on o'sha yerda. Bizning qo'limizdagi Qur'on o'shandan nusxa xolos. Uni Alloh aytayaptiki, la'aliyun u juda yuqorida u. Ya'ni hech kimsaning qo'li yetmaydi unga. Va illo farishtalar. Va hakim kitobi. Ya'ni hakimning ikki xil ma'nosi bor. Ya'ni mustahkam qurg'ilab qo'yilgan va hikmatlik ikkinchi ma'nosi. Hikmatlik kitobi. Qur'on Lavhul Mahfuzdaligi haqida ham ko'p suralar tafsirida o'tdik. Jumladan Abas surasida gapirildi bu mavzu. Va Voqea surasida o'tdik. Qur'on aslida Lavhul Mahfuzdaligini. Endi mana shundan bilasizki, Qur'onni shunchidan o'zgartirib bo'lmaydi u asl Lavhul Mahfuzdalik uchun. Misol uchun aytaman qarang. Hozir biz telefonlarimizda xotirasida mana ichiga papkalarga kirsak, bir ma'lumot turibdi, tasavvur qiling. Bir videomi masalan yoki rasmmi yoki bir ovozmi. Shuni olib 1 millionta odamga jo'natsak bo'ladi. Undan ham ko'p odamga jo'natsak bo'ladi, kerak bo'lsa. Va u bazada xotirada turgani hech o'zgarmaydi ham, kamayib ham qolmaydi, to'g'rimi? Ehtimol biz boshqalarga jo'natganimizni boshqalar olib o'zgartirishi mumkindir. Lekin bizni o'zimizni xotiramizda turganini hech kim o'zgartira olmaydi. Ana shunga o'xshab, Qur'onni ham bir odam olib, masalan, hozir shunday olib uni yozuvlarini o'zgartirib qo'yishi mumkindir. O'chirib uniga boshqa narsa yozib qo'yishligi. Bu degani bilan bu Qur'onni o'zgartira oldim men degani emas. O'zini qo'lidagi nusxasini o'zgartirdi, xolos u. Asl ummul kitobdagi Qur'onni o'zgartirib bo'lmaydi va yerda ommatan Qur'onni ham o'zgartirib bo'lmaydi. U Ali deyapti, hech kimsani quli yetmaydi unga, chi ham o'tmaydi unga. O'zgartirishlikka hakim degani mustahkam, muhkam ya'ni. Bunda deyilishining sababi endi Qur'onni kofirlarning shubhalariga javobki, uni jinlar olib kelyapti vahiy qilib. Degan bir gaplarni gapiradilar, ularga javob qilib aytilgan bu jinlarni qo'li yetmaydi narsaga. Endi Qur'onni Alloh modomiki qarang, ana shunday yuqoriga ko'tarib qo'ygan ekan, Lavhul Mahfuzga. Uni mahkamlab qo'ygan ekan, buzib bo'lmaydigan qilib. Biz yerdagi Qur'onni ham xuddi shunaqa ehtirom qilishimiz kerak. Uni oyoq ostiga qo'yilmaydi shunchidan Qur'onni. Va mustahkamlab qo'yiladi degani, ya'ni har xil masalan yosh bolalar o'ynaydigan narsa qilib o'yinchoq qilib berilmaydi qo'lga Qur'onni. Ehtirom qilib olib qo'yiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham hattoki Qur'on minbarda ustida turgan. Yerda yotmagan hech qachon. Ko'pincha talib ilmlar mana shunaqangi yangi bir nimaga ilmga kirgan talib ilmlar Qur'onni tahoratsiz ushlasa bo'lar ekan, u narsaga ochiq dalil yo'q ekan degan gaplar bilan aldanib Qur'onga ehtiromsiz bo'lib qoladi. Alloh qarang, Lavhul Mahfuzga ana shunday oliy qilib qo'ygan ekan, endi yerdagisi ham xuddi shunga o'xshab oliy bo'lish kerak degani. Uni tahoratsiz ushlamaslik kerak, tepadagini farishtalar nopok holda, nopok farishtalar ushlamaganidek. Farishtalar aslida pok nopoki bo'lmaydi, to'g'ri, lekin hammasi pokiza ekan. Pokiza farishtalar ushlagandek yerdagisi ham xuddi shunday oliy qilib ehtirom qilib pokizalar ushlashligi kerak. Qur'onni Alloh oliy degandan keyin, demak, uni ko'targan odam ham oliy bo'ladi. Faqat uni yuqorida aytganimizdek, ohang rabbosini ko'targan emas. Fiddarkil asfal minan nar bo'lishi ham mumkin u. Munofiq bo'lib jahannamning eng tubida bo'lishligi ham mumkin. Uni aql bilan ko'targanlarni nazarda tutyapmiz. Va Qur'onni ushlagan odamlarni Qur'on yuqoriga ko'taradi, mana oliy qiladi. Hakim aytdik, ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi mana mustahkam qurg'ilab qo'yilgan, ikkinchisi hikmatli kitob. Ya'ni hamma ahkomlarda hikmat bor. Keyingi oyatda aytadi: "Afanazribu ankum uz-zikra safhan an kuntum qawman musrifin." Sizlar haddinglardan oshgan odam bo'lgan bo'lsanglar,
Şunun için zikirde sizlerden indi tiskeri bulup koyuşumuz gerekmemiz. Ne var yani bu? Bu ayette turhıl tafsir kılıyor ulamalar. Asasen yani. Başka tafsirler var. Lakin asasen turhıl tafsir kılıyor. Birincisi, sizler musrif kavm bulup gitseyler, yani haddilerden aşıp bilgen şeylerde kılıp yürürseyler de, sizlerge hiç kim işlerse demezliği gireyim mi? Allah sizlerge bir peygamber cönatıp, peygamberden kin ya ki ulamalar cönatıp, sizlerde bu şeylerden tuhtatmazliği gireyim. Bu tafsir bu işe, hazır ki kalbim tazelerge, juda mana shu tafsir raddiya bo'ladi. Ya'ni ular aytadiki, mayerda bo'lish kerak deydi. Alloh aytayaptiki, "Sen mayerda bo'lish kerak deb bilgan ishingni qilib yuraverishing kerak-da, hech kim seni kelib qilayotgan ishingdan bir to'xta demasligi kerak" deydi. Sizlar musrif bo'lib ketaverasizlar, odamlar nima o'tirish kerak sizlarga? An kuntum qawman musrifin degani mana shu. Ikkinchi tafsir bo'yicha sizler xohlagan ishinglarni qilaversanglar ham Alloh sizlarga bu narsalarni to'xtatishligi kerak emasmi? Ya'ni harom, halol deb. Hozirgi demokratlarga javob bo'ladi bu. Ya'ni ularga hech narsa to'siq yo'q. Hamma narsani qilishlikka haqqi bor. Va yana bir toifa odamlar bor, o'zi javob beradi hamma. Shunaqa uslubga o'tib olishadi. Yoki o'zim javob beraman deydi. Aslida bu odamlar bu qoidasiga o'zi ham chidamaydi. Tasavvur qilgan seni uyingga bir o'g'ri tushsa yoki bir yaqiningni bir odam o'ldirib ketyapti kelib yoki seni bir yaqining bilan zino qilyapti kelib ushlab olding. O'sha jinoyatchi aytayaptiki, o'zim javob beraman, nima ishing bor deyapti. Qo'yib yuborasanmi? Seni haqqingga tajovuz qilgan odam o'zi javob beradi degan gap ketmaydi bu yerda. Xuddi shuni Alloh aytayaptiki, ikkinchi tafsir bo'yicha odamzod bilgan ishini qilib haddan oshib yuraveradi-da, o'zim javob beraman deb qilaveradimi bu narsani halollab olib. Unga eslatma berishlikni to'xtatib qo'yish kerak deyapti. Uni qo'ldan ushlamaslik kerakmi ya'ni to'xtatib? Hech qachon Alloh bunga yo'l qo'ymaydi. Uchinchi tafsir, bu ham juda kerak. Sizlar haddinglardan oshib bu Qur'onni eshitmasanglar va undan yuz o'girib qo'ygan bo'lsanglar, endi uni nozil qilishni to'xtatib qo'yishimiz kerakmi? Ya'ni ular eshitmayapti deb odamlar. Qotada rahmulloh aytadilar, alhamdulillah Alloh shunday qilmadi. Quraysh haqiqatdan 13 yil eshitmadi Qur'onni. Eshitishni ham istamaymiz deb yoqtirmasdilar. Alhamdulillah Qotada rahmulloh aytadilar, Alloh shunga qaramasdan Qur'onni to'xtatib qo'ymadi, eshitmayapti bular deb. Aks holda kelajak ummat halok bo'lardi. Chunki ular eshitmagani bilan kelajak ummat eshitar ekanda, shuning uchun Alloh tushirdi mana Qur'onni. Mana hozir dunyoda har soniyada yo Qur'on o'qib turilibdi yo eshitib turilibdi. Qayerdagi haligi Makkan zamonidagi kofirlar eshitmagan bo'lsa, bo'ldi to'xtatib qo'yish kerak emas. Shuni Alloh aytayaptiki, afanadribu ankum zikra safhan. Sizlardan bu zikrni, ya'ni Qur'onni burib qo'yaylikmi? Ya'ni sizlardan buni to'xtatib qo'yaylikmi? Sizlar haddidan oshib ketibsizlar, ya'ni eshitmay qo'yibsizlar. Bu uslub bo'yicha hozirgi zamonda ham ko'p shubhalarga javob chiqadi. Ko'p odamlar hozir masalan kitob yozadida yoki bir dars chiqaradida, agar omma tomonidan juda maqbul bo'lmasa, to'xtatib qo'yadi shu narsani, davom ettirish deydi. Nimaga desa, hech kim ko'rmayapti deydi. Hech kim eshitmayapti, kitoblarni hech kim o'qimayapti deydi. Bu sizning ishingiz emas, Alloh mana shuni aytayapti. Agar tasavvur qiling, shu hozir fikringiz bo'yicha Qur'on nozil bo'layotgan paytda ham 2-3 yil Qur'on tushsa-da, bular eshitmayapti, to'xtatib qo'ysa, hozir nima qilardingiz? Alhamdulillah shunday qilmadi deyaptilar mana Qotada rahmulloh. Xuddi shunday siz ham hozir shunaqa qilishingiz kerak. Hozir kitob yozsangiz, hech kim o'qimayapti deb to'xtatib qo'yishingiz. Kelajak avlodlar o'qiydi. Yoki dars chiqarsangiz, hech kim eshitmayapti deb to'xtatib qo'ysangiz. Kelajak avlodlar eshitadi aslida. Chiqaraveriladi, o'qilaveradi, yoziladi. Yoki ba'zilar shunaqa deb odamlarga buyruq qiladi. Hamma yoqda deydi, dars chiqarilaverib, uni deydi, eshitayotgan odam endi qayerda ekan deydi. Hamma yoqda kitob chop qilinaverib, buni hech kim o'qimaydi deydi. Nima qilish kerak desa, odamlar o'qiydigan narsani qilish kerak. Odamlar eshitadigan narsani chiqarish kerak deydi. Ko'pincha mana hassos mavzulardan gapirilsa, ya'ni nozik masalalar, masalan jihod bo'ladimi, al-valo val-baro, kufr, tog'ut degan narsalar, Allohning hukmi degan gaplar.
Ko'pincha odamlar mana shunda aytadi. Bular deydi, eshitadigan odam eshitib bo'ldi deydi. Endi eshitmaydiganlarga bu gaplar befoyda, ha deb buni gapirib o'rgandan foydasi yo'q deydi. Siz Makka davriga qarang mana. Surralarni o'tayapmiz bunda bir. 13 yil bir xil gap qayta-qayta kelavergan. Nima uchun? Demak shunday kerak ekan, avlod eshitmayapti bo'lsa bo'ldi, to'xtatib qo'y, baribir eshitmaydi degan narsa to'g'ri emas. Kelajak avlodlar eshitadi, undan foyda oladi qancha odamlar. Keyin bu yerda ko'pchilik bilmayotgan yana bir nozik masala bor. Biz faqat oldinga yurishlik uchun faoliyat olib bormaymiz. Ya'ni muvaffaqiyat chiqishligi uchun. Biz o'sha shu paytgacha kelgan joyimizni boy berib qo'ymaslik uchun ham faoliyat olib boramiz. Nima degani bu? Misol uchun o'yinlardan aytaman. Tasavvur qilaylik, bir futbol o'yini bo'lyapti. Birga bir gol urildi ikki tomon ham. Yoki 2-1 bo'ldi masalan. Tushunarli qilib aytsak. Endi hozir shunaqa paytda ikki tomon ham yutolmayapti bir-birini. Nima qilinadi? Bo'ldi, o'yin tashlab chiqib ketilnadimi? Yo'q, iloji boricha vaqtni ushlab qolinadi. Ya'ni shu 2-1 bo'lsa ham g'alaba qilaylik. Har holda masalan 4-1, 5-1 bo'lmagani bilan baribir g'alaba qilgan bo'lamiz. Shu mavqifni ushlab qolish kerak ya'ni. Shu uchun davom etilinadi. Garchi qo'shimcha gol ura olmasa ham vaziyatni ushlab qolish degan. Bu nima degani? Oldingi yurish bo'lmasa ham shu paytgacha kelingan natijani ushlab qolish degan. Xuddi shunaqa narsa da'vat siyosatida ham qo'llaniladi. Ya'ni masalan da'vat qildi bir inson 1 yilmi, 3 yilmi, 5 yilmi? Haqiqatdan tushungan odam tushundi haq nimaligini, botil nimaligini. Tushunmagan tushunmaydi ham, ya'ni 20 yil da'vat qilsangiz ham. Ana shunda aytayapmiz, yuqoridagi odamlar keladi, bo'ldi endi boshqa masalaga o'tsak ham bo'lardi. Faqat bir xil masala Allohning hukmi, shariat tatbiq qilish, bu masalalar siyqasi chiqib ketdi-ku deydi ba'zilar masalan. Ana shunda aytayapmizki, agar siz hozir endi bo'ldi deb boshqa narsaga o'tsangiz, bular endi foydasi yo'q ekan bularga. Siz shu paytgacha olib kelgan joyingizdan taslim bo'lgan bo'lasiz, bo'ldi endi deb kofirlar kutgan narsa aynan shu. Ya'ni siz hafsalangiz pir bo'lishi. Shu paytgacha olib borgan faoliyatingiz raso qilasizlar shunaqa desiz. Shuning uchun aytayapmiz biz, tushungan tushundi, tushunmagan bo'ldi, tushunmaydi deb to'xtatmaymiz. Aksincha shu paytgacha tushungan odamlarning himmatini ushlash. Va tushunmaganlarda esa ularni himmatsizlashtirish uchun ham ular garchi bu narsani qabul qilmasa ham davom etilaveradi. Bunga dalil mana Nuh alayhissalom. 950 yil da'vat qildilar, to'rt odamdan boshqa hech kim iymon keltirmadi. Shu odamlar hozir odamlarni gapi bo'yicha u kishiga ham shunaqa deyilish kerak edi-ku. Bo'ldi, tushungan odam tushundi to'rtta odam. Mana odamlar 1000 yil da'vat qildizam tushunmadi, bo'ldi qiling. Deyilish kerak edi, unday qilmadilar ekan nima uchun? Mana shu narsa uchun deyapmiz. Shu paytgacha olib borilgan faoliyatni ushlab qolish uchun. Ular nomid bo'lsa bo'lsinki, bular to'xtamaydi deb, lekin biz nomid bo'lmaymiz. Va ularga ana shunaqangi o'zimizdan nomid bo'ldi bular degan fikrni ham berib qo'ymaymiz, to'xtab qolib ya'ni. Kim uni o'qiydi, kitobni o'qimaydi, kim eshitadi, uni eshitmaydi, uni qizig'i yo'q. Shu paytgacha qilingan muvaffaqiyatni ushlab qolish kerak ya'ni. Ana shu uchun aytayapmiz biz mana qarang, Makka davrida 13 yil bir xil suralar boshqacha ko'rinishda nozil bo'lavergan. Bu nima uchun ekan? Bekorga takror emas, shu vaziyatni ushlab qolish uchun ya'ni. Buni jang siyosatida ham aytishadi, har bir istinzaf deyiladi. Ya'ni vaqtni cho'zib dushmanni madorini quritish degani bu. Shu paytgacha qilgan ishingizni, faoliyatingizni ya'ni ushlab qolish uchun. Hatto tariximizni qarang masalan. Biz o'lkalar, mana Movarounnahr o'lkalari yuzlab yil mobaynida 10 martalab qayta-qayta hamlalar bilan fath qilingan. Oxir odamlar to'liqonli ravishda musulmon bo'lib ketib, keyin qancha ulamolar chiqdi, alhamdulillah, shuning ta'siridan biz ham musulmon bo'lib o'tiribmiz mana. Agar sahobalar 1-2 marta hamla qilganda-da, tobiinlar bizning o'lkalarga. Bular odam emas ekan, qayta-qayta ahdi buzuvar ekan deb tashab ketganda, Alloh asasini hozir majusiy bo'lib o'tirgan bo'lardi. Demak, shunday qilmadi alhamdulillah, bu bo'ldi, bo'ladigan odam bo'ldi, bo'lmaydigani baribir foydasi yo'q deb tashab ketmadi sahobalar. Yuzlab yil tobiinlar ulardan keyin qayta-qayta hamlalar qildi. 4-tafsir oyatni sizlardan, demak haddinglardan oshgan bo'lsanglar ham
zikirde biz buruk koymayız diyene. Sizler hadilerden aşıp peygamberde sükseyler, hakarat kıseyler, onu badnam kıseyler, öyle miyle şu üslub bilen şimdi korkup gitti, tuhtap kala dedim. Yok, bari bir devam etmedi oran. Hazırki zamanda kuttu şu siyaset kullandı. Blogerler degen şahslar mesela çıkarıladı. Davatçılar da yom atlı kılıçlığı için. Su kadırlar. Ağız buzuk müllerler çıkarıladı. Hakaretliydi. Tehditler kılınadı. Ahli oyla bilen, atana bilen, kavm karındaşlar bilen. Uyuluşadı ki bu biz hadden açsak, yani şuna kengi şallaklık kısak, ular tutup kaladı uyuluydu. Allah'ın şuna eti yaptı ki, nemen sizler şuna kengi haddilerden açsaklar, sizlerden tutatıp koyamız da uyuluyup sizler mi? Hiç kaçan tutamaydı. O şantaj kıladı mı? Hazır ki zaman tülde etseyiz, mantaj kıladı mı? Nime kısayam, bu yol tutamaydı. Davat kılıyordukenler tutatıp bu meydi. Kim tuhtasa özüge zarar kıladı. Çünkü peyt oborgen faaliyetini şimdi büzadı oldu. Allah ayette etken her iki cinni kempirdik. Kelleti ne kadar gazlaha. Uzunu işken arkanını uzun kayıtı büzgen adam deyip buradı. Kim tuhtasa gel? Bunu düşünmek için büzeyiz mi akarın? Siyasetten. Ne için tahtke çıkan adam, tahtke çıkan adam, tahtten çüksü miydi? Bu adam gibi okşap, şimdi yaşasa bu miydi mi tinçkin uyuyam? O indi agar taxtdan tushsa, tinchgina odamga o'xshab yasholmaydi, shuni biladi u. U aniq xor bo'ladi taxtdan tushsa. Aniq o'ldirishadi, qamashadi uni. Ana shu uchun ham endi o'sha hech narsa oldinga yurmasa ham hayoti o'sha taxtida ushlab qolishga harakat qiladi. Oldinga yursa yurmasin, yursa yursin, yurmasa yurmasin, lekin shu vaziyatda ushlab qolish kerak. Yani, din yo'li ham xuddi shunday deyapmiz biz. Oldinga yurilsa yurilsin, yurilmasa yurilmasin. Şüphedikçe albarlılığın faaliyette uçulup kalmıyor. Kullaz turhıl tafsir dedik. Allah bir adamlar haddan aşıp gitken için bunlardan azabını bulup koymaydı. Birinci tafsir şu. Kalbim taz edip cennetki kirp git vermeydi adam. Azab cennetedi Allah. İkinci tafsir de bunlar haddan aşıp gitkenliği için bunlarca amr-ı marif nahi münker kredigerlerdi onlardan bulup koymaydı. Cennetedi. Üçüncü tafsir de işitmeyip hiç kimdi onlardan bulup koymaydı. Jo'natadi baribir ham payg'ambarlarni, ulardan keyin ulamolarni. 4-chi tafsir va ular agar haddan oshib shallaqlik qilsa ham uni to'xtatib qo'ymaydi Alloh. Baribir payg'ambarlar ulardan keyin esa ulamolarni ularni izdosh qilib jo'natadi. Ana shuni tasdiq qilib keyingi oyatda aytadi. 6-chi oyatda va kam arsalna min nabiyyin fil avvalin. Qancha payg'ambarlarni avvalgilar ichiga jo'natdik. Hiç narsa bilan to'xtatib qo'yib bo'lmadi mana. Agar Alloh odamlarni Alloh meni oldimga kelsa javob beradi desa-da, shu hozir odamlar fikrlagandek qilib odamlarga Alloh muomala qilganda, odam rasulundan keyin boshqa payg'ambar jo'natmasdi. Ha, o'z javob beradi. Tashab qo'yadi shunaqa. Bu narsa noto'g'ri ekan, o'z javob beradi, tashab qo'yish, chunki Alloh aytayaptiki, "Kam arsalna min nabiyyin fil avvalin." Tashab qo'ymasdan qancha axir payg'ambarlar jo'natdik avvalgi ummatlarda. Ularga ham shantaj qilinardi, montaj qilinardi. Hozirgi zamon tilida aytsangiz, mana keyingi oyatda aytadi buni. Wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un. Ularga ham har qachon bir payg'ambar kelsa, albatta ular uni istihzo qilardi. To'xtab qoldimi shu bilan payg'ambarlar? Foydasi bo'lmadi deb? Yo'q. Istihzo qilsa ham, nima qilsa ham to'xtashmadi. Shuningdek bugun payg'ambar kimaydi endi? Ularning merosxo'rlari, ulamolar keladi. Qancha ulamolarni jo'natavoradi Alloh. Odamlar ularni istihzo qilib, mazhara qiladi, ustidan kuladi. Lekin yo'l to'xtamaydi. Natija nima bo'ladi? Fa ahlakna ashadda minhum batshan. Bulardan da quvvati, kuchlilarni qanchasini halok qilib yubordik-ku. Ya'ni hozir mana Qur'on tushayotgan zamonda kofirlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mazhara qilyapti ana. Ana ulardan ham kuchliklar bor edi tarixda qarasak imperiyalar. Qanchasini halok qilib yubordik ularni. Wa madha masalul awwalin. Avvalgilarning misollari o'tdi-ku. Ya'ni qancha suralarda avval ummatlar qanaqa halok bo'lganligini misollarini keltirdik Alloh. Yana shu gap, avval ko'p darslarda aytganmiz, bu narsani biz o'zbekcha qilib tushuntirdik, asli Qur'ondan olindi bu ma'no. Otang o'lib ketdi, dinga kurashib hech narsa qila olmaydi.
Sen ham navbatda turibsan, urushasan, urushasan, oxir jahannamga ketasan. Hech narsa qila olmaydi. Bu din esa qolaveradi. Shu ma'no aynan shundayligicha mana shu oyatlardan chiqyapti mana. Alloh aytayaptiki, qancha payg'ambarlar keldi, ulardan mana bu hozirgi Qur'on tushayotgan zamondagi Qurayshdan kuchli kofirlar ularga qarshi urushdilar payg'ambarlarga qarshi. Lekin hammasini halok qildik kuchlilarni ham. Misollar o'tdi-ku deyapti. Firavun sulolalari qirilib ketdi tarixdan payg'ambarlarga kurashib. Rum imperiyasi yiqilib ketdi payg'ambar alayhisalom da'vatiga kurashaman. Fors imperiyasi yiqilib yo'q bo'ldi. Solibiylar yiqilib yo'q bo'ldilar. Mo'g'ullar islomga kurashib yiqilib yo'q bo'lib ketdi tarixdan. Va undan keyin qancha sulolalar chiqdi? Sovet ittifoqi degan sulolalar islomga kurashib yo'q bo'lib ketdi oxiri. Yana bu yoqda Britaniyani nimalari imperatorliklari chiqdi undan keyin qirolliklari. Undan keyin Angliya qirolligi va yana Fransiya qirolliklari chiqdi. Qancha qirolliklar. Hamma islom kurashib yo'q bo'lib ketdi. Hozirgilar ham navbatda turibdi. Yo'q bo'lishlik navbatida. Ana shuni Alloh aytayapti, fa ahlakna ashadda minhum batshan. Bulardan kuchlilar qanchalarni halok qilib yubordik islomga kurashganda. Ularni qanchalarini misoli o'tdi mana suralarda. Endi ular aytishi mumkin-da, ular boshqa biz boshqamiz deb. Mana shuning uchun Alloh aytayaptiki, ular boshqa biz boshqa emas. Ular balki sizlardan kuchli edi ham kerak bo'lsa, ularni ham halok qildik. Mana shu oyat dalil avvalgi ummatlarda hozirgi ummatlarga misol qilib keltirish bu xavorijlarda ish emas ekan bu mana. Alloh Qur'on tushayotgan zamondagi ummatlarga undan avvalgi ummatlarni misol qilib keltiryapti. Bularda aslida farqi bor edi. Masalan Firavunni misol qiladi Qurayshga Alloh. Abu Firavun Ibrohim alayhisalomni ham ta'omlaydigan boshqa payg'ambarlar deb umuman ta'omlaydigan umuman o'zi Allohni tan olmaydigan menman o'sha Alloh deydigan odam edi Firavun. Lekin shu odamni Alloh misol qiladi kimga? O'zini Ibrohim alayhisalomni millatidaman deb Allohni tan olaydigan insonlar Qurayshga. Demak, bu narsa hech qachon ayb emas. Bir o'tgan millatlarni avvalgilarni hozirgilarga misol qilishlik. Madda masalul avvalin deyapti mana. Mana shu uslubi shu oyatdagi hozir. 8-chi oyatda avval misollar o'tdi uni degani. Biz hozir mana shu tafsir darsida aytib o'tib ketayotgan uslubimizga dalil. Ya'ni bir narsani boshqa o'rinda bayon qilingan bo'lsa, uni o'sha o'ringa havola qilib qo'yaverish. Buni o'tdik deb. Hozir ko'p oyatlar shunaqa o'tib ketyapmiz-ku mana. Buni falon surada o'tdik, buni falon surada o'tdik deb. Kimdir aytishi mumkin-da, o'shani yana takror aytsangiz bo'lmaydimi masalan? U surani yana izlab o'tirganidan bir odam kelib, uni eshitishligida yana boshqa surani izlab o'tirishligiga hojat qoldirmang. Bir narsani ha deb bir marta gapirilgan gapni hamma vaqt bir xil qilib takrorlanavermaydi. Ana shu narsaga Qur'ondan dalil deyapmiz mana. Alloh aytayaptiki, o'tdi misollari deydi boshqa suralarda. Bu Qur'onni inson hamma tomonini izlashga majbur qiladi uni. Ana shunda keyin siz Qur'on bilan umumiy suratda tanish bo'lasiz. Endi savol o'sha ummatlarni halok qilgan Alloh. Sizlar ham tan olayotgan Alloh shumi? Payg'ambar alayhissalom chaqirayotgan Alloh ham shumi? Ana shu savolni beradi kofirlarga endi keyingi 9-chi oyatda. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Agar endi ulardan so'rasangiz shu osmonlar va yerni yaratgan zot kim desangiz, albatta ular aytadilarki, Azizul Alim bo'lgan Alloh deydilar, ularni yaratgan. Biz ko'p takror o'tdik bu narsani ham. Ya'ni inson yaratganim Alloh deb tan olishligi uni musulmon qilmaydi. Buni Zumar surasining tafsirida o'tdik. G'ofir surasining tafsirida o'tdik, yana hali ko'p suralarda keladi bu. O'nlab oyatlarda kelgan Qur'onda yaratgan egam Allohim degan odam musulmon bo'lavermaydi. Mana Qur'on tushayotgan kofirlar, Qur'on kofir degan odamlar ana ular ham xuddi shunday dedi. Yaratgan egam Alloh dedi. Lekin ana shu joydan ushlayapti Qur'on ularni. Shuni tan oldingmi yaratgan egam Alloh deb? Endi aytgin. Shu sen Alloh degan zot bilan payg'ambar alayhisalom men uning elchisiman deyotgan Alloh birmi? Yoki biringlar yolg'onchisizlar. Agar ha o'sha zot Rasululloh chaqirayotgan Alloh bilan
biz davo qilayotgan Alloh bir deysa bo'ldi, unda iymon keltiringlar Rasulullohga deyimlar. Bitta gap buni. Yo'q, bu yerda bu boshqa, bu boshqa desa, unda aytiladiki kim yolg'onchi? Aniq bir kishi yolg'onchi bo'lishi kerak. Iloh ikkita emas, chunki taol deylar bitta zot yaratgan. Rasululloh aytayaptilar, mana men o'sha Allohning elchisiman, sizlar yolg'onchisiz deyapsizlar. Sizlar yolg'onchi deyaptilar. Hop, sizlar aytayapsizlarki, yo'q, sen yolg'onchisan deyapsizlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Lekin unda nimaga o'sha Alloh bilib turgan shu voqealarni sizlarga birilarni payg'ambar qilib jo'natib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yolg'onchiliklarini isbot qilmayapti? Bu narsaga Allohning kuchi yetadimi? Bir inson chiqsa-da, u Allohning nomidan gapirsa, men payg'ambarman deb. Uni yolg'onchi bo'lsa, Alloh uni yo'q qilib qo'yishga boshqa payg'ambar jo'natib, kuchi yetadimi? Kuchi yetadi deyishadi. Ana shu Allohning azizligi. Soxtakorlarni qo'yib qo'ymaydi, kuchi yetadi hammasiga. Xo'p, shu soxtakorlarni endi bilib turibdimi Alloh hozir desangiz? Bilmaydi deysa, to'g'ri emas bu. Qanday qilib Alloh bilmaydi? Tabiiyki aytishadiki, ha, biladi deyishadi. Ana bu Allohning alim ekanligini tan olish. Shu uchun ham oyat qarang, Al-Azizul Alim ismlari bilan yakunlanyapti Alloh. Demak, tan oldinglar. Yaratgan Allohim degan zot, sizlar aytayotgan zot, biz ham shu aytayotgan zot, u kim? Aziz u. Soxtakorlarni qo'yib qo'ymaydi, ya'ni. Va alim u, biladi soxtakorlarni. Unda mana bu zot qo'yib qo'yibdimi Alloh Muhammad alayhisalomni? Qo'yib qo'yibdi. Sizlarda biringlarni payg'ambar qilib, u kishining yolg'onchiligini isbotlab bermayapti. Demak, bo'ldi, tan olish kerak, bu kishi haq payg'ambar. Ko'rasizmi, qarang, qanday ichidan sug'urib olyapti ularni haqni itrof etishlikni. Azizul Alim ekanlik ismi shuning uchun ham oyatda oxirida shu bilan yakunlandi. Endi san'at orqali san'atkor tanilinganidek, Allohning mahluqlari orqali ham Xoliq Allohni taniladi. Shuning uchun 10-oyatdan mahluqotlarni tanishtirish boshlanadi. Bu ko'rgazma desak ham bo'ladi endi. Butun borlig'ini Alloh ko'rgazma qilib qo'ygan, o'zini qudratini ko'rsatishlik uchun odamlarga. Masalan, bir rassomlarni ko'rasiz-ku. Ko'rgazma tarzida o'zi chizgan rasmlarni olib chiqib qo'yishadi. Odamlar keyin shunga qarab rassomlarga baho berishadi. Xuddi shunaqa Alloh yaratib qo'ygan mahluqotlar bor. Shunga qarab biz Xoliqni taniymiz. Allohni. Alloh aytadiki, o'sha zot sizlar tan olayotgan Xoliq. Oxir tan oldinglar aziz deb, tan oldinglar alim deb. O'sha zot allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Sizlarga yerni beshik qilib bergan. Yerni beshik qilish ma'nosini ham Naba surasida o'tdik biz. Bu yerda yana qo'shimcha ba'zi misollar keltiramiz. Nima uchun Alloh yerni insoniyatga beshik deydi? Bu narsaga javob berish uchun yana o'zi bir savol beraylik. Beshik nima o'zi? Beshik inson chaqaloqligida oyoqqa turgunga qadar yoki imeglaganga qadar, oyoqqa tursa emas, imeglaganga qadar yotadigan joyi. Endi Alloh aytayaptiki, yer ham insoniyatga beshik deyapti. Mangu qolib ketadigan joy emas. Demak, bizning asosiy hayotimiz qayerda ekan, qarang. Insonning asosiy hayoti qayerda bo'ladi? Beshikda bo'ladimi? Beshikdan chiqqandan keyin bo'ladimi? Asosiy hayot beshikda bo'lmaydi, beshikdan chiqqandan keyin boshlanadi. To'g'rimi? Ana shunga o'xshash asosiy hayotimiz hali bizda u yerda emas. Yer chunki Alloh aytayaptiki, u beshik bor yo'g'i. Asosiy hayotimiz oxiratga borgandan keyin boshlanadi, beshikdan chiqqandan keyin. Va inna darul oxirati lahiyal hayvon degan shu jonlar. Oxirat diyori u asl hayot. Beshik hayot emas. Ana shuning uchun endi ajablanasiz, nima uchun odamlar bunchalik beshikka yopishib oladi? Tasavvur qiling, shunaqa bir chaqaloq bormi? Beshikdan chiqmayman deb janjal qiladi. Shu beshikni qo'yib yubormayman deydi. Kulguli narsa, to'g'rimi? Aksincha beshikdan bezor bo'ladi chaqaloq. Lekin kulguli bo'lsa-da odamzodning haqiqati asli shu, dunyoga yopishib olishligini. Beshikni qo'yib yubormayman degan boladan farqi yo'q odamzod. Dunyoga yopishib olib, o'lmayman deb tinimsiz harakat qilishi, o'limdan qo'rqib qochishi, oxiratdan qochishi, ana shu yosh bolaning chaqaloqning ishi bu aslida, beshikni qo'yib yubormayman degan. Yoki bir chaqaloqni ko'rdingizmi, yoki bir odamni beshikni tillalardan qilib, endi uni shunaqangi zibu zinnatlik qilib, shunaqa oro berganligini. Ha, bir yil yotadi, yarim yil yotadi, turib ketadi, nima kerak uni shunaqangi mashmasha qilib beshikka deyiladi, to'g'rimi? Yarab tursa bo'ldi bolani avrashlikka. Xo'p, shuningdek, nima uchun odamzod endi dunyoga mana shunaqa nazar bilan qaramaydi?
Dünya ham beşik dedi ki Allah. Ha bizde şunday avrab tursa bo'ldi dünya. Yani o'tib olganimizga kadar iplab tursak bo'ldi. Uni ziynatlab, tilladan qilib, uylarda qasr qilish bu narsalar kerak emas. Ana shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hatto devorlarni shuvayotgan Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu oldidan o'tib, "Nima qilyapsan?" deganlar. Ha devorni shuvayapman, tushib ketyapti ekan shu vaqt deganda al-amru a'jal min zalik deganlar. Oxirat bundan-da tez deganlar. Shuvab o'tishga vaqti yo'q, xuddiki yuqorida aytganimizdek, beshikni kraskalab, beshikni oqlab, beshikni tilla suv yugurtirib ustiga shuna qilib o'tirilmaydi-ku. Ha u nima bo'lsa ham shu iplab tursa bo'ldi. Dunyo ham xuddi shunday iplab o'tib olinadi degan narsa. Endi yana bir ma'no bor beshik ma'nosida. Ma'lumki inson beshikdagi chaqaloqiga mehribonligidan beshikni baribir shu chaqaloqqa qulay qiladi. Garchi shu vaqtinchalik narsa bo'lsa ham. Masalan, tagini yumshoq qiladi. Yorug'lik tushib uyg'onib ketmasin deb ustiga nimalar pardalar tortadi beshikni ustiga choyshablar. Pashalar kirmasin deydi. Va uni chaqaloq yotganda o'ynab yotsin deb uni tepasiga o'yinchoqlar osib qo'yadi, tomosha qilib yotsin deb. Va uni kanalizatsiyalarini qilib beradi beshikda. Qulay bo'lsin uni yotishligiga deb. Beshigi tagini yumaloq qilib yasab, uni tebranishligiga qulay qiladi. Va beshikni ustidan uni boylaydigan narsalar boylaydigan o'rab bolani beshikdan tushib ketmasligi uchun yurgaklaydigan narsalar qilib qo'yadi. Beshikni yopishib turishi uchun. To'g'rimi? Endi Alloh insonga inson bolasiga mehribonligidan da mehribon. Yerni beshik qilib berar ekan bizga ota-onamiz bizga beshik qilingan beshigidan da qulay qilib bergan. Yumshoqqina yer mana. Xuddiki beshikda ota-onamiz bizni yurgaklagandek uchib ketmasin beshikdan deb yerda tortish uchun yaratib bergan. Beshik qanday chaqaloqni ushlab tursa, yer xuddi shunday bizni ushlab turadi, uchib ketmaymiz. Yotganimizda tomosha qilib yotishimiz uchun osmonni yulduzlar bilan ziynatlab bergan. Yerga qancha chiqindi chiqaryapmiz, hammasi yer yutuvoryapti, kanalizatsiya qilib bergan yerdi bizga. Hammasi yer tagiga kirib ketyapti. Chiqindilar. Hatto inson o'zi ham oxirgi yerdagi kirib chiqib yo'q bo'ladi. Haqiqiy kanalizatsiya maydoni qilib berilgan yer. Va yana boshqa qancha qulayliklar, xuddi beshikda inson bolasiga mehribon bo'lgandek, balki undan-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, ona bolasiga mehribon bo'lgandan-da Alloh insonga mehribon deganlar. Mana shuning uchun yerda Alloh aytayaptiki, sizlarga biz beshik qilib berdik, deyapti. Mana tun kun ne'matini qilib bergan. Xuddiki chaqaloqni ustiga choyshabni ochib yopib, uni qorong'i yorug'lik qilib almashtirganidek, yerni ustiga tun va kunni almashtirib qo'ygan Alloh. Dam olsin, uxlasin deb. 24 soat quyosh charaqlatib qo'ymagan. Qancha ne'matlar xullas sanasangiz, endi buni sanog'i yo'q. Yerni ana shu ma'nolar uchun Alloh aytayaptiki, "Mahd, sizlarga beshik qilib berdik", deyapti. وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ Sizler bu yerde keyin yol topib yürüşüyler için bu yerde sizlerge Allah yollar yaratıp verdi. Bunu mu dedik yani? Yani geografik taksimler nimetleri islatıdan yaptı. Geografik taksim mu dedik yani? Biz bu nesillerde nimet hesaplamaya koyduk aldı. Geografik taksim degan nimet var. Misal için etmemiz kareyim. Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikani bog'lab turadigan nuqtani qarang. Ingichka ipdek. O'sha joy Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikani bir-biriga bog'lab turadi. Shu narsa tasodif deb o'ylaysizmi? Alloh ana shuni aytayaptiki, sizlarga Alloh ana shunaqangi yo'llar qilib bergan. Bu joydan bu joyga o'tishinglar oson bo'lishi uchun. Shu yerda uzib qo'ysa bo'ladi Alloh, to'g'rimi? Keyin odamlar qiynalib kemada o'tish kerak bo'ladi. Yo'q, ikkita qit'ani bir-biridan uzib qo'ymadi. Shunday bir-biriga bog'lanib ketadigan qilib qo'ygan. Ozgina joy bilan. Xo'sh, shuningdek mana qarang. Nimani O'rta Yer dengizidagi Gibraltar bo'g'ozini qarang. O'rta Yer dengizi bilan Atlantika okeani bir-biriga bog'lanadigan nuqta. Kichkinagina shunday joyda Gibraltar bo'g'ozida Jabrul Toriq deyiladi arab tilida, ya'ni o'sha yerdan bog'lanadi okean bilan dengiz bir-biriga. Shu yerda shuni yopib qo'ysa bo'ladi Alloh. Lekin bu yerdan kemalar yoqib o'tolmay qoladi keyin. Atlantika okeaniga. Ana shuni Alloh yo'l qilib berdi, o'tsin shu yerdan. Istanbuldagi Bosforni qarang. Istanbul bo'g'ozini.
İstanbul'da ikiye ayırıp duruyordukken joy. Şu yüzden şunu yapıp koysa bulardı Allah. Yok ki ben kurgulu yıkılıp bir akı otu buluyordukken kımastan. Ben şu orta yerde İngilizce otu bulmayordukken kıp koysa bulardı. Yok ona kımadı. Şu yüzden İngilizce kıp koydu. Ortanı açıp koydu. Şu yüzden otu kaçışı asan bu sözü. Ben yerde Karada İngilizce'den geliyordu kellem. Karada İngilizce'den uyağı merkez devletleri gibi alıp takarladı. Ben Avrupa'ya kırıp giderdi uyağı. Yok ki Mısır'da bana karayın. Kızıl Dengiz'de şunu Mısır bilen Saudiyan ortasından yorup Kırgız'a Allah. Orta yer Dengiz'i geçe aborgen. Adam zat kildi de şu kuleliğinden faydalanmış şunu kenal kazdı, Suez kenalını. Şunu iki de Dengiz birbirine ulandı, orta yer Dengiz'i bilen Kızıl Dengiz. Kanca taşmış İngilizler şu üçün. Aksi halde kimeler Atlantik Akyanı'dan aylanıp bu tamamen kilişkere gidi. Afrika'nı aylanıp bir adam Hindistan'a ya ki Avustralya'ya şunu okşayken joylarga borçlu gidi. Juda katta masofa bo'lib ketardi. Shunday qilmadi, shunday qilmadi Alloh. Hozir mana shunday O'rta Yer dengiziga kirishadi-da kimalar? O'rta Yer dengizidan Suez kanali orqali Qizil dengizga o'tadi-da, u yerdan Arab davlatlari deysizmi, Afrika davlatlari, Hindiston, Avstraliya va boshqa joylarga shunday qulay, oson uslubda tezda boriladi. Quruqlikdagi yo'llarni olib qaraysizmi mana shunaqangi? Dengizlardagi yo'llarni olib qaraysizmi? Bo'g'ozlar, kanallar, okeanlar, daryolar hammasi mana shu oyat ostiga kiradi shu narsalar. Ja'alalakum fiha subran, geografik taqsimlarda gapiryapti Alloh. Sizlarga Alloh yer yuzida ana shunaqangi yo'llar yaratib berdi, qulay qilib. Shoyat yo'l topib oson yursin shular deb. Xuddiki masalan bolangiz qo'shnidagi o'tish uchun bu mahallaning narigi tomonidan aylanib kelib yurgan bo'lsa, oson o'tib qaytsin deysiz-da, bitta darcha ochib berasiz, chunki o'tib qaytadigan. Qulay qilib berasiz unga. Ana shunga o'xshab insoniyatga Alloh yo'llarni qulay qilib berdi. Buni gapirsak, soatlab gapirishimiz kerak, geografik taqsim ne'matini. Bugun insoniyat o'zicha Marsga ketmoqchi bo'lyapti. Marsni obod qilmoqchi bo'lyapti, yerga o'xshatib. Mayli bir qilaram deylik, farazan aytaylik. Lekin insoniyat unutgan narsa mana shu geografik taqsimlarni qanday qiladi? Bu insoniyatni qudrati degan narsa emas bu. Odamlar o'ylayaptiki, go'yoki Afrika qit'asi, Amerika qit'asi, Avstraliya qit'asi o'zicha shunday tasodifan bo'linib qolgan bular. Tasodifan bo'linib qolgan emas bu. Bularni qarang bir-biriga bog'liqligini. O'tib qaytish oson qilib Alloh qanday bog'lab qo'ygan bir-biriga. Shuni ortidan insoniyat rizq topyapti keyin. Masalan, Suez kanali insoniyatni boqadi Misrda. Yoki Gibraltar bo'g'ozi Ispaniyani boqyapti. O'sha yerdan kemalar o'tib qaytganligi uchun pul olinadi. Yoki boshqa yo'llar mana Istanbulda o'sha Fosfor Istanbul bo'g'ozi. Ana u ham xuddi shunday qancha kemalar o'tib qaytganligiga pul olinadi u yerdan boqyapti Istanbulda. Ana shunaqa narsalarni qanday qilinadi Marsga borsa ayting. Bu geografik taqsimot ne'matlari insoniyat qudrati degan narsa emas. Hammasini to'p qilib bir joyga quruqlikda uyib qo'ysa bo'lardi Alloh. Hamma bir bilan urush talashib yotardi shu yerda, meniki seniki deb. Atrof quruq dengiz bo'lsa. Hatto lekin bugun o'sha geografiya tarixida o'tilinadiki, bir vaqtlar shunday bo'lgan ham insoniyat yerga kelishdan avval butun materiklar bitta materik bo'lgan. Shunaqa deyishadi geografiyada. Lekin insoniyat kelib bir-biridan foydalansin, tijorat qilsin, biznes qilsin. Ana shu uchun Alloh keyin materiklarni ayirib qo'ydi hammasini. Odamzod yo'l topib yursin uchun deyapti. Bu geografik taqsim ne'mati bo'lsa, endi keyingi oyatda yana aytadi: "Vallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin. Fa ansharna bihi baldatan maytan. Kazalika tukhrajun." Ya'ni uzot shunday zotki, samodan miqdor bilan suv tushirgan. Ya'ni ma'lum miqdorda u bilan keyin o'lib yotgan shaharlarni tiriltirgan. Sizlar chiqishinglar ham qiyomatda tirilib qotdi shunday deydi. Mana bu botanik taqsimot endi bu. Yuqorida geografik taqsimot ne'mati gapirildi. Botanik taqsimot degani ya'ni qayerga qancha suv tushirish kerak va qayerdan qancha o'simlik chiqarish kerak. Biz aytdik masalan, Alloh butun okeanlarni bug'lantirsa-da odamlar ustiga yog'dirib borsa bo'lardi, sharob boqilib hamma yoqni kullatib. Bunday qilmadi. Balki shunaqangi bir tartib bilan qildiki, yomg'irlar yog'ishini, daryolar oqishligini, misol uchun Nil daryosini aytdik.
Şu Nil daryosining suvi sharillab Misr ustiga yomg'ir bo'lib yog'sa bo'ladi. Yog'di qimat Alloh. Nil daryosining suvini Afrikaning o'rtasidagi tog'larga yog'dirdi. Toki Misrdagi yoki shu Misr atrofidagi odamlar azob chekmasin shu shalobbo suvlardan. Ularning yerlari chunki suvga yaroqsiz yomg'irga. Keyin Afrikaning o'rtasidan olib keldi shuni Misrga mana qarang. Nil daryosini. O'sha yerda odamlarni sug'ordi shu bilan. Ozroq suv sathi ko'payib ketsa, yomg'ir ko'payib ketsa, kullab ketadi hamma yoq. Nil toshib ketadi. Odamlar hozir shimoliy muzokeanida, Antarktidada yoki muzlar eriyotganidan xavotirda. Chunki suv sathi ko'tariladi, qancha shaharlar suv ostida qolib ketadi. Mana shunda odamzod tan olyaptiki, demak, bor narsani ham uni tartiblab turish kerak ekan kimdir. Bugun yana shunday aytamiz. Odamzod borib Marsda obod qilmoqchi. Elon Musk degan odam bor hozir, hamma biladi mana. Marsda qutbida muz bor ekan. O'shani yadrli bomba bilan bombardimon qilishimiz kerak deyapti shu odam. Bu odam bir aslida qandaydir jinroq odam bu. Ba'zilarga daho ko'ringani bu. Mars qutbidagi o'sha muzni bombardimon qilish kerak ekan. Nimaga desa, erib ketar ekanda, keyin okeanlar daryolar paydo bo'lar ekan. Bu shunday oson narsamikan bu? O'zingdagi shimoliy muz okeanini bombardimon qilib ko'rsa, erib ketsa nima bo'ladi? Antarktidadan bombardimon qilib ko'rsa, erib ketsa nima bo'ladi? Hamma suv ostida qolib ketib, iqlim o'zgarib ketib, yomg'ir ko'payib ketib, bu bilan keyin havoda bulut ko'payib ketib, muzlik davr boshlanib ketadi ehtimol qaytadan yana. Bu oddiy bunday oson narsa emas bu. Suv erisa muz bo'lib qolsa bo'ldi, hayot bo'lib ketaveradi emas. Odamzod ana shunaqangi taqsimlarni idora qilib turishligini o'zini qudratida deb o'ylaydi. Alloh gohida ko'rsatib turadi mana shu narsa insonning qudratida emasligini bir tufon jo'natib, bir yoki shamol jo'natib, yoki bir sel yuvib ketadi hamma yoqda, sunamilar kelib. Hech narsa qila olmaydi. Avval darslarda aytganimizdek, vertolyot bilan halok bo'lganlarni sanab yuradi, nechta odam o'libdi deb. Hech narsa qila olmaydi. Har qanday rivojlangan davlatlar ham. Ana shu botanik ne'matlar, ya'ni taqsimotlar, qayerga qancha suv yog'dirib, qancha o'simlik chiqarish kerak, bu narsalarni Alloh qiladi hammasini. Nazzala minas sama'i ma'an biqadar deydi. Miqdor miqdor bilan osmondan suvni mayda-mayda qilib, vaqti-vaqti bilan nazzala degani ana shu. Tushirib turadi Alloh. Keyin ular o'lib yotgan shaharlarni tiriltiradi. Biz o'tgan darslarda aytdik, yomg'ir ko'p yog'sa, o'simlik ko'payib ketadi. O'simlik ko'payib ketgandan keyin havoda kislorod ko'payib ketadi. Kislorod ko'payib ketgandan keyin hasharotlar gigantlasha boshlaydi, dinozavrlarga aylanadi. Odamzodga kun qolmay qoladi keyin bu yerda. Mana shuna Alloh miqdor bilan tushiradi shuning uchun. O'lib yotgan shaharni tiltiramiz. Suv bilan sizlar qaytib chiqishinglar ham xuddi shunaqa deydi. Buni ham biz ko'p o'tdik. Ya'ni insoniyat o'simlik singari uni qiyomatda qayta tirilib chiqishi ham yomg'irdan keyin qurib yotgan o'simlik ko'karib chiqishligini ayni o'zi. Inson o'simlik nazariyasi degan narsani Abasa surasining tafsirida gapirdik, Qof surasining tafsirida gapirdik. Alloh shuning uchun ham sizlar ham xuddi shunday o'simlikni o'sib chiqasizlar qiyomatda deyapti. Ko'rasizmi, bizda shuning uchun aytamiz, diniy ilm, dunyoviy ilm degan narsa yo'q. Qur'on shunday dunyoviy deyilgan ilmlarni gapiradida, oxiratga qaytib chiqish ham xuddi shunaqa deb dinga bog'lab ketaveradi. Ana shu tushunmagan nodonlar aytasizlar, men hamma narsani dinga bog'laverasizlar deydi. Chunki Alloh shunaqa qilgan, diniy dunyoviy degan narsa yo'q. Shunday dunyoviy deyilgan narsalar haqida gapirilib turib, dinga bog'lab ketilyapti, mana qarang. Aqidaga bog'lab ketilyapti. Qaytib chiqishlikka. Botanikadan tauhidga o'tib ketilyapti. Endi keyingi oyatda biologik ne'matlar haqida gapiriladi. Geografik, botanik ne'matlar, endi biologik ne'matlar, ya'ni mahluqotlar ko'payishligi. Jins. Vallazi xalaqal azvaja kullaha va ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun. U zot hamma narsadan juftlar yaratgan. Hamma narsa juft qilib yaratilgan. Shuning uchun ham inson tushunish kerakki, hatto hayot ham juft. Dunyo bor, oxirat bor. Yakka faqat Alloh. Hamma narsa juft degan narsani bugun hamma tushunadi. Oddiy ikkita toki qarasangiz ham juft, minusi bor, plusi bor shuni ham. Hamma narsa juft. Hatto atomlarning ichidagi zaryadlarga qarasangiz ham musbat va manfiy zaryadlar bor. U koinotga qadar ko'tarilaverding, hamma narsa juft. Endi savol tug'iladimi? Hayot ham juft bo'lish kerak-da, demak. Ana shunday hayot ham juft. Dunyo hayoti bor, yo'qda oxirat hayoti bor. Faqat yolg'iz Alloh.
Ve o sizlerge Allah deyipti ki, cüft kılıp hemen sen yaratı birgen. Bu bana biyologik taksim oldu dedik. Hayvanlığı köpeşliği için. Ve kimeler nimetini birgen sizlerge. Ve cealelekum minel fulki, kimelerden ve an'am çarva hayvanlardan sizlerge merkep yaratı birgen. Kimeler hakkıda köp ottik. Yani utamızdan hali köp oyetlerde. Rahman surası da ottik kimeler hakkıda. Şura surası da ottik. Yasin surası da ottik kimeler hakkıda. Yani kili yaptı bana. Kimelerde gapırırlarken bir de fizik kanunlar nimeti gapırırlardı. Yani Allah sizlerge bir nesillerde bana süt üstü muallak türeydiken kılıp yaratı birgen. Fizik hususiyetleri nimetleri bu bazı maddelerde. Yok ki kimyavi hususiyetleri nimetleri. Yapırıl yaptı. Ve çoruh hayvanlardan hem sizlerge merkepler kıl verdik yaptı. Saval. Kimelerde sizlerge kıl verdik diyenini düşünemiz. Kimeler aslı tahtadan ya ki temirden nümedendir. Olup kime kılingen. Aslı kime diyen mahluk khas yaratılmagen. Nümedendir olup kılingen. Hani şu ceale lekum minel fulk diyeni. Kimelerde sizlerge kıl verdi tahtadan temirden o kızadır. Hop çünarlık. Ama çorva hayvonlaridan ham sizlarga markablar qilib berdi deyapti. Nimaga endi hayvonlarga ham qilib berdi degan jumla ishlatilyapti? Hayvon masalan taxtadan yaralganmi, bir boshqa narsadan qilib yaralinganmi? Masalan ot, tuya, eshak, hachir va hokazolar. Shunda biz aytamiz. Bizda islomda men Qur'on sunnatni qancha shu narsada qo'ldan kelgancha izlab ko'rib hayvonot olamiz insondan boshqa qarang. Hayvonot olamida evolyutsiya nazariyasini inkor qilgan oyat yoki hadislar topilmadim. Aksincha, hayvonot olamida evolyutsiya nazariyasini quvvatlaydigan oyatlar bor. Buni aytishimiz sababi, ba'zilar Darwin nazariyasiga inkor qilar ekan, ya'ni inson maymundan evolyutsiya bilan paydo bo'lgan degan nazariyaga. O'shanga qo'shib ko'pchilik boshqa hayvonlarda ham evolyutsiya bilan paydo bo'lganligini inkor qiladi. Lekin Alloh hali men o'ylaymanki bu noto'g'ri inkor. Inson evolyutsiya bilan paydo bo'lmagan to'g'ri. Insonni shunchidan bizni shariatda xossatan Alloh o'z qo'li bilan yaratdi deyilgan. Inson Darwin aytganidek maymunga o'xshab evolyutsiyadan paydo bo'lmagan. Ammo boshqa hayvonlarda aytyapmiz, unga hech qanday Qur'on sunnatda bir man qilgan joyi bu nazariyani yo'q, evolyutsiya bilan paydo bo'lishligini. Aksincha uni quvvatlagan nazariya bor deyapmiz, uki mana. Kimalarni Alloh ja'ala so'zini ishlatganidek, ya'ni nimadandir nimandir qilib berish degani. O'zidan o'zi shunday topib paydo bo'lish emas. Xuddi shunday chorva hayvonlaridan ham qilib berdi markablar deyapti sizlarga. Mana shu dalilki sut emizuvchi hayvonlar evolyutsiya bilan paydo bo'lgan bo'lishi mumkin bu. Ya'ni avval ular masalan sudral beruvchilar bo'lgan, keyin boshqa bo'lgan, keyin hayvonga aylangan, keyin mana otga aylangan, keyin tuyaga aylangan, eshakka aylangan, hachirga aylangan. Molga, sigirga, qo'yga, ichkiga va hokazo. Bu evolyutsiya nazariyasiga aslida haqiqatan hayvonlarda bu narsa borligiga bitta bir ishora. Nima uchun pingvin uchmay qolgan? Dengizda suzadi qarang. Baliq emas, qush emas, hayvon emas. To'g'rimi? Demak, u aslida suvdan chiqqan. Va qanot chiqarmoqchi bo'lgan, chiqara olmaganlik. Ucha olmay qolgan shunchidan. Va suvdan ham ayrila olmaydi, quruqlikda ham doim yashalmaydi shuning uchun. Mana shu narsa dalilki deyapmiz. Haqiqatan hayvonot olami evolyutsiyadan paydo bo'lgan bo'lishligi bu hech qanday inkor qilinadigan nazariya emas. Faqat bizda bu yerda Darwindan farqimiz, Darwin aytgandek tabiat paydo qilmaydi uni. O'zidan o'zi tabiatdagi mahluqlar o'zini o'zi ixtiyor qilmaydi evolyutsiyasini. Balki Alloh o'sha evolyutsiyani tartibga soladi. Ana shu uchun ham aytyapmiz, nima uchun unda pingvin ham evolyutsiya bilan uchib-uchib ketmadi? Demak, o'zidan o'zi evolyutsiya bo'lib ketavermaydi, farqimiz shunda bizda. Ana shuni Alloh aytayaptiki, ja'ala lakum minal fulk wal an'am ma tarkabun. Kimalar va an'om hayvonlar, chorva hayvonlardan sizlarga markablar qilib berdi Alloh. Mana buni hozirgi kunda o'sha biologiya yoki o'sha zoologiya tarixida ham o'tiladi. Sut emizuvchilar inson kelishidan avval paydo bo'lgan yer yuzida. Haqiqatan shu narsani shariatdan mana tasdiqlayapti. Sut emizuvchilarni Alloh aytayaptiki, sizlarga qilib berdi. Bu degani, sizlardan avval sut emizuvchilar yo'q edi degani.
Ne vardı insandan avval yer yüzüde? Yani sütimiz uçulardan avval yer yüzüde dinozavrlar, sudralı bir uçular vardı. İnsan kilişi için sudralı bir uçular yok kılındı da onu önüge sütimiz uçular payda kılındı. İnsan onu suyu büyüdü sütimiz uçulardı. Merkep kılıp minadı onu attı işe gidiyor, haçırdı tüyanı. Hani şu cehale lakum bu yani. Merkep yaratıp verdi diye. Kiyen bana şu yani evolüsyon nazaryası ki ve bu Allah bunu insan için kıbirgenliği gibi bir dalil yani karayın. Evolüsyon nazaryası ki şu ümmeler Darwin nazaryasını olga süredigen dünyayı olanlara yetedi ki hayvanlar tabiatki maslaş için uzun şuna kıyın şakil şemailini uzun şunda payda okuyen deydi. Mesela balıklı karasayız şunda tengeçeler payda okuyen. Dengizde suda yürüyen de kuleyliği için uzun. Bunu ta olamiz. Haqiqatan ba'zi hayvonlarga Alloh shu qulaylik uchun shunaqa qilib bergan. Endi sizga savol. Agar faqat tabiatda hayvonlar o'zini qulaylik uchun evolyutsiyaga uchrasa, unda ot ustiga bir narsani mindirishlikka moyil qilib o'zini qanday evolyutsiyaga keltirgan? Nima foyda bor unga unaqangi evolyutsiyadan? Eshak ustiga bir narsani mindirishga qulay qilib yaratilganligi yoki ular tilida o'sha evolyutsiyaga uchraganligi. Unga nima foydasi bor uni? Mayl ta'olayapmiz, baliqqa tangachalar chiqarilganini foydasi bor uni o'ziga. Lekin ot bilan eshakka, tuyaga, hajirga ustiga bir nimadir minsa min bo'layadigan qilib uni evolyutsiyaga uchratilganidan unga nima naf? Yoki eshak. Eshakdek qilib ishlaysan deyilgan o'zimiz tilda aytilganmi? Eshakdek charchamaydi deyilgan. Ana shunaqangi charchamaydigan qilib yuk tortadigan qilib qo'yilganligidan eshakka nima naf? Eşek nimasini tortolmay yotuvdi. Ot yuzlab kilometr soatiga tezlikda charchamasdan chopaydigan qilib uni evolyutsiyaga uchrashligidan otga nima naf? Ot nimadan bir hovli qilib qochayotuvdiki bunaqangi darajada evolyutsiyaga uchragan? Tuyaga minglab kilometr sahroni suvsizlik bilan kesib o'tishligiga yaroqlik qilib yaratilinishligidan unga nima naf? Qayga rahlat qilib yuruvdi tuyalar, bir joyda tukanini topib yib yuraveradi ular. Ochligidan o'lmas edi. U bunaqangi qilib evolyutsiyaga uchratilganligidan tuyaga nima naf? Mana shu narsalar dalilki, faqat u o'zlariga naf bo'lgan jihatgagina evolyutsiyaga uchramaydi hayvonlar. Balki ularni Alloh shunaqangi evolyutsiyaga uchratadi, odamzodga ham manfaatli bo'ladigan qilib. Aks holda sigirga nima naf? 10 litrlab suv berish, sut berish. Bitta buzovchasini u 2 litr sut bilan ham to'yg'izadi, to'g'rimi? Sigirga nima naf 10 litr, 20 litr sut berish? Nima kerak unga? Ana shu dalilki, evolyutsiyaga uchratilinadi hayvonot faqat o'zining foydasi uchun emas, seni foydang uchun ham, ya'ni insoniyatning foydasi uchun. Buni sanasangiz, buni misollari ko'p juda ham. Shuni Alloh aytayaptiki, sizlarga qilib berdim, deyapti shuna mana. Yoki mana asalarini qarang. Satıl satıl asal yig'adi. O'zlar u bir paqir asalga ham to'yadi ular qish bilan yeb chiqishligiga. Nimaga buncha asal yig'adi? Mana bu dalilki, u o'zining foydasi uchungina evolyutsiyaga uchramagan, balki insoniyat foydasi uchun. Ana shu narsalarga demak siz qarar ekansiz dunyoda mu'min inson. Shunchidan bu narsalarga faqat iste'mol ko'zi bilan qaramasligi kerak. Ya'ni borg'ulda faqat yeyish, ichish, ustiga minish ayoli bo'lsa qo'shilish, ana shunaqangi iste'mol ko'zi bilan qaramaydi mu'min inson borliqqa. Kofirlar shunaqa. Mu'min inson borliqdagi hamma narsaga ibrat ko'zi bilan qaraydi. Uni tagidan hikmatlar chiqaradi. Shuning uchun ham qarang, kerak bo'lsa eshakka minib, o'shandan oxiratni eslash mumkin. Alloh shuning uchun keyingi oyatda aytadiki, litastavu ala zuhurihi thumma tazkuru ni'mata robbikum إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Toki sizlar shu hayvonlarni ustiga mininglarda, ustiga istivo qilinglar, ya'ni o'rnashinglarda. So'ngra ustiga o'rnashganingizdan keyin o'rnashganingizda Robbingizni ne'matidan eslashinglar uchun. Alloh sizlarga yaratib berdi. Ko'rasiz, mana qarang. Dunyoga dunyodagi san'atlarga qarab san'atkorni eslashinglar uchun yaratib berdi Alloh deb. Va subhanah deyishinglar uchun. Subhanalloh, Alloh bizga shunaqa narsalarni yaratib bergan deyishlar uchun.
evolyutsiya bo'lgan bu o'zidan o'zi tabiat yaratgan deyishlar uchun emas. Subhanallazi sahhara lana hada. Shu jonivorlarni bizga bo'ysundirib bergan zot qanday ham pok subhanalloh deyishlar uchun. Va ma kunna lahu muqrinin. Holbuki o'zimiz uni biz bo'ysundiruvchi emas edik. Ya'ni buni tasdig'i yosh bolani ko'rasiz. Alloh bo'ysundirib bergan tuyani yetarab yuradi, lekin fildek odamni ko'rasiz, bitta burgani qo'lib yuradi ushlolmay. To'g'rimi? Yoki bitta pashani qo'lib yuradi ushlolmay. Mana shu dalilki evolyutsiyaga uchrab o'zidan o'zi bo'ysunib qolmagan u tuyalar, qo'ylar, ichkilar insonga. Aks holda nimaga burgalar ham insonga bo'ysunib qolmadi mana? Sakrab-sakrab qochaveradi, odamga ushlatmaydi o'zini. Pashalar ham xuddi shunday chivinlar. Fildek odam ushlolmay qo'lib yuradi sarson bo'lib. Lekin yosh bola tuyani yetalab yuradi. Va ma kunna lahu muqrinin. Demak biz o'zimizcha bu jonivorlarni evolyutsiyaga uchratib bo'ysundira olmasdik. Agar Alloh bizga uni musahhar qilib bermaganda bo'ysundirib. Subhana Alloh shunchidan mana subhanalloh deb ta'ajjublanadi mu'min odam mana shunaqa paytda. Keyin ana shu tabiatga yuqorida aytganimizdek ibrat nazari bilan qaraydida oxiratga qaytishi uni iziga tushadi. Va inna ila robbina lamunqalibun. Biz oxiratga qaytamiz robbimizga. Bularning hisobi bor endi bizga deydi. Mana yuqorida aytganimizdek eshak minib oxiratda eslasa bo'ladi kerak bo'lsa. Mu'min odam mana shunaqa eshakka qarasa ham oxiratni ko'radi. Tuyaga qarasa ham oxiratni ko'radi. Chumoliga qarasa ham oxiratni ko'radi. Ammo iste'molchi odamlar hamma narsada faqat yeyish, ichish, qo'shilish, minish ana shu narsani ko'radi. Mu'min bilan kofirni farqi mana shunda. Yoki oxirat odami bilan dunyo odamidan farqi. Mana bu duo markabga minish duosi. Har qanaqa markab, hozirgi zamonaviy markablar bo'ladimi? Ot eshaklar bo'ladimi? Subhanallazi sahhara lana hadha va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Duosini o'qib, markab ne'matini shukrini ado qilish kerak. Allohdan degin eslash kerak. Va markabda sayr qilar ekansiz, qarang duoning yakunlanishini. Oxiratga ham Robbimizning huzurimizga qaytamiz degan gap bilan yakunlanyapti. Dunyo ham xuddi shunday oxiratga qadar sayr degan narsani tushunib markab bilasiz shunda siz. Bu duoni aytishdan maqsad shunchaki tilda emas. Maqsad mohiyatini tushunib aytasiz shunaqa. Bu narsa, ya'ni insonga shunaqangi duolar chiqarib berilganligi har qanday dunyoviy narsani oxiratga bog'liqligini insonga eslatish uchun. Masalan, hozir bu yerda markab minganda duoda oxiratga qaytish eslatilyapti, qarang. Xuddi shuningdek, libos ne'matini gapirar ekan Alloh, o'shanda ham oxiratni eslatib ketadi. Varishan sizlarga zibu zinatlik liboslar tushirdik deydida, olibas taqvo zalika xoyir. Taqvo libosi hammasidan yaxshi deydi. Dunyoviy libosni eslatgandan oxirat libosiga bog'lab qo'yapti. Shunga o'xshash yana. Safarga chiqsanglar oziq olinglar deydi. Tazavvadu. Keyin oxiratga safarga ketish uchun ham xuddi shunday oziq olinglar deydi. Fa inna khayra zadi taqvo. Oziqani eng yaxshisini ham unutmanglar taqvoni. Oxirat safariga ham oziq olinglar shunday deydi. Hamma oyatlarda buni tasdig'ini topasiz. Dunyoviy ne'matlar gapirilar ekan, uni insonga ne'matdan foydalanishlik zikr qilinar ekan, xuddi shunday oxiratni ham g'amini qilishlik eslatiladi. Zamaxshariy rahmatulloh shu oyatni mana biz Robbimizga qaytamiz degan gap bilan yakunlanganligida markabga minish duosini hikmati haqida aytadilar, chunki markabga minish insonni ko'pincha o'limiga sabab bo'ladi. Avvalgi zamonlarda tuyadan yiqilib o'lgan. Hozirgi endi batariqa aloq avtohalokatlar deysizmi mana? Kimada cho'kib ketish, samolyotda qulab ketish va hokazo. Raketa bo'lsa portlab ketish. Batariqa aloq halokat Allohning huzuriga ketish ehtimoli kattaroq markabga minganda. Ana shu uchun ham mana shu duo bilan yakunlangan biz Robbimizga qaytamiz degan zikr bilan markabga minish duosi yakunlangan. Toki sen shu markabga minganingda senga eslatib turadi shu duo, shu ketishda ehtimol go'rga ketishing mumkin Allohning huzuriga. Ana shunda sen tayyorlanib ol, gunohlaring bo'lsa tavba qilib minmay markabga. Istig'for aytib ol, zikr qilib ol, bir kalimangni qaytarib ol ya'ni o'lishingdan avval. Chunki markab o'limning sababida odatda. Qancha odam avtohalokatdan o'ladi? Soniyalarda o'lyapti hozir. Vaqti tug'anga ketmaydi, ana shunaqangi zikrlarni minib, zikrlarni qilib markabga mingandan keyin. Mujohid rahmulloh oyat tafsirida aytganlar, kim markabga minganda mana shu zikrni aytmasa,
Subhanallah, saharana zikrini. Şeytan kilerken de onge tağanna edirken. Merkep kemgen zahatı kuşuğa ettirken. Agar kuşuğa etçiliydi, ipil olmasa, temenna ediydi. Şimdi arzu havas kıldıydı şeytan. Merkep kemgen zahatı. Subhanallah deyisiz de bunlar sana. Avvalki zamanlarda indi tüya, oğat mingende, şuna kadar bugün, indi hazırki zamanda maşını mingende, batari kala anşu gibi tasdığını kurarız. Çünkü maşını mingende, şuna kuşuğa koyardı. Tağanna dedi şeytan. Kuşuğa etdiydi yani. Kuşuğa etçiliydi, ipil olmasa, ne kıldıydı deyaptılar, temenna dedi şeytan. Arzu havas kıldıydı. Magnetofon yok bo'lsa mashinasini ya'ni yoki o'zi ham qo'shiq aytishni bilmasa endi nima deydi u? Orzu havas qiladi. Ya'ni birdan xayol surib o'zini boshqacha odam his qilib mashinada ketaveradi. Ayniqsa bugungi kunda mana ana shunaqangi zamonaviy ulovlarda mana shu narsani tasvirni ko'rasiz. Samolyotga minib olgan odamlarni qarang, hammasi o'zini dunyoning eng zo'r odami deb o'ylaydi. Erkakga dunyoning eng kelishgan erkagi deb o'ylaydi o'zini. Ayoli o'zini shunday o'zini dunyoning eng chiroyli ayoli deb o'ylab ketaveradi qarasangiz. Kimlarda ketayotgan ham xuddi shunday. Bu shaytondan ekan. Birinchi qo'shiq aytdi yoki qo'shiq eshitdi, bo'lmasam keyin orzu havas qildi. O'zini boshqacha his qiladi keyin. Ha, keyin shu ketishda keyin go'rga ketadi ko'rasiz. Ko'plari qo'shiqni qo'yib oladida o'zini boshqacha odam his qilib, uchirib ketib mashinani shu bilan ketishlikda uni mashinasi tobutiga aylanadi. Ana shu uchun aytilyaptiki, mana shu zikrni qilish kerak. Odamni o'zini bosib olishligi undaydi bu. Ha, shunchidan o'pkasini bosib minadi inson, ulov minsa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam al-ajlatu min ash-shayton deganlar Imom Tirmiziyda kelgan hadisda. Hadis hasan hadis. Shoshqaloqlik shaytondan o'pkasi chiqdik bo'lib bir narsadan qo'rqib qolgandek bo'lib minmaydi mu'min odam ulovda. Shaytondan bu. Mana shu zikrlarni qilib, mana shu maqsadlarni tushunib ulov minadi. Endi mana oyatda e'tibor bering. Li tastavu ala zuhurihi summa tazkuru ni'mata robbikum idza stawaytum alayhi. Sizlar uning ustiga chiqishinglar uchun ulovinglarni. So'ngra uning ustiga istivo qilganingizlardan keyin robbingizning ne'matini eslashinglar uchun deb. Mana shu oyat ochiq dalilki, arab tilida istava ala bilan kelganda ustiga ko'tarilish ma'nosini beradi. Shuning uchun biz doim aytamiz, Qur'onda Alloh o'zini Ar-Rahmanu alal arsh istava deganda Alloh arshni ustiga ko'tarildi deganda ahli sunna jamoa aqidasida haqiqiy ma'noda ko'tarildi deymiz. Bu degani undan chiqmaydi. Inson eshakka mingandek Alloh arshni ustiga minib oldi degan narsa nazarda bo'ladi. Ular shunday deb talqin qilyapti bizlarga gaplarimizni. Hech qachon biz unga insonni eshakka minib olishligiga o'xshatganimiz yo'q, Alloh arshni ustiga chiqishligini. Lekin o'ziga xos kayfiyatda Alloh arshni ustiga haqiqiy ko'tarilgan. Ana shuni mana shu biz ulov ustiga minganimizda Alloh ishlatayotgan kalima xuddi shunga dalolat qiladi. Istava ala bilan kelyapti. Li tastavu ala zuhurih deyapti, keyin idza stawaytum alayhi deyapti, qani ikki marta takrorlab. Ustiga ko'tarilish ma'nosini berar ekan ochiq mana istava kalimasi. Endi e'tibor bering. Xo'p, hayvonning ustiga chiqqanda ustiga chiqqaninglardan shu zikrni qilsanglar desa bo'ldi deydi-ku, to'g'rimi? Nimaga ikki marta takrorlayapti shuni? Ustiga ko'tarilishinglar uchun deyapti-da, keyin ustiga ko'tarilganinglardan robbingizning ne'matini eslashinglar uchun deyapti. Yana takrorlab, ustiga ko'tarilganinglardan deyapti. Ma'lumki, u shunday ham ustiga ko'tariladi hayvonni, to'g'rimi? Nimaga bunaqa darajada bunga urg'u berilyapti? Ustiga ko'tarilish degan joyiga. Chunki yuqorida aytganimizdek, qarang, shu hayvonlarni inson minsa, ustiga qulay bo'lib o'rnashib oladigan bo'lib, mana shu istivo degani. Qulay bo'lib o'rnashib oladigan bo'lib evolyutsiyaga shu hayvonlarni uchratgan kim? Masalan, ot yumyumaloq shardek bo'lib evolyutsiyaga uchrasa bo'lardi-ku. Qanday minardi keyin uni? Otni minish qulayligini qarang, qanaqa qulay ot. Tuya minishda ham xuddi shunday. To'rburchak hayvon bo'lsa bo'lardi-ku tuya. To'g'rimi? Qanday minardi keyin uni? Qayoqqa qilib o'tira olardi ustiga? Yoki yap-yapaloq bo'lsa, yassi bo'lsa, toshbaqadek. Ustidan sirpanib ketardi uni. Qanday minardi ustiga? Shunday yaratilganki, ikki oyog'imizni yirib buni biqiniga o'tirsak bo'ladigan qilib yaratilgan. Hozirgi zamonda inson o'zi buni tan olyapti-ku. Masalan, mototsikllar ishlab chiqarilishligida qarasangiz, ana shunaqa inson oyoqlarini qo'yadigan joylari, sonlarini tiqadigan joylari, biqinlarini hamma yog'i joylashib turadigan joylarini inobatga olib, yoki mashinada mana o'rindiqlari yasalinganda ham hamma detallarini shu qulay qilib qo'lini qayerga qo'ysa bo'ladi?
boshini qayga qo'ysa bo'ladi, oyog'ini qayga qo'ysa bo'ladi, hammasini zavodlarda inobatga olib yasalinadi. Shuni to'rbocha qilib chorpayga o'xshab yasab qo'ysa bo'ladi-ku mashinani, to'g'rimi? Lekin unday qilishmaydi. Buni inson tan oladiki, alohida unga e'tibor qaratib qirilinadi, to'g'rimi? Ana shunga o'xshash sizlar ham ustiga qulay bo'lib o'rnashganingizlarda eslanglar, deyapti Alloh. Mashinani axir zavod shunday qilmasa o'zicha u shunday bo'lib qolmasdi-ku. Xuddi shunga o'xshash mana bunaqangi tabiiy ulovlarda ham Alloh shunaqangi qilib yaratmasa, sen ustiga mazza qilib o'rnashib oladigan bo'lib yaralmasdi o'zi bu. Ana shu ma'noga urg'u berib, ikki marta takrorlayapti shu narsani, ustiga ko'tarilganingdan keyin, ustiga yaxshilab o'rnashib olganingdan keyin esla, kim shuni o'rnashadigan qilib qo'yganligini, deyapti. Robbing ne'matini. Ammo kimaga minganda endi bu duoga yana qo'shimcha duo bor. Samolyotga minganda ham shu duoni qilinadi. Bismillahi majriha va mursaha. Inna robbi lag'afurur rahim. Bu kimani oqishligi ham, to'xtashligi ham Allohning ismi bilan, albatta Robbimiz mag'firatlik, rahmlidir degan joyi ham kima samolyotlariga minganda bu duo qo'shilinadi. Bunga qo'shimcha ravishda yana safar duolari bor, albatta bularni aytishdik, hozir vaqtimiz yo'q bularga. O'rnida hamma buni biladi, safar duolari bor. Markabga minganiga qo'shib safarga chiqqanda aytilishi kerak mana shu duolar. Mana shu yerda to'xtaymiz, keyingi oyatda 14-chi oyatda Allohga jinlar va farishtalarni shirik qilishlikdi shubhalariga javob berilinadi. Inshaalloh keyingi darsda mana shu 15-chi oyatdan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.